Do'stlarim, mashina oldim. Olaman deb yurgan mashinang shumidi? Ey, Sharmanda qilma, odamni sharmanda qilmagin. So'raganingda hozir yordam qilib turardik. Durustrog'ini olarding. Ha, endi bor pulim shunga yetdi-da. Ey. Nima bu? Nima bu? Ne? Kelib kelib Matiz ham olasanmi sen ham? Bo'lmabdi, qo'y, bo'lmabdi, yarashmabdi. Bo'lmabdi bu ishing, jo'ra. Menga qara, Bobur, oldimizda yurmagin, sharmanda qilasan. Men Matiz bilan sen bilan yurolmayman. Uyalaman bor-ku. Keyin boshqa yangi mashina olarman zo'ridan. Qo'y, qo'y, bo'lmabdi, qo'ygin. Do'stlarim, mashina oldim. Zo'r bo'pti, jo'ra, tabriklayman. To'ylarga yaxshi kunlargaman, yaxshi qilibsan. Zo'r bo'pti. Tagidan shamollar o'tib tursin, do'stim. Meni birinchi mashinam Matiz bo'lgan, bilasan-ku o'zing. Ha, zo'r qilibsan, zo'r mashina bu. Kalpak olmabsan. Ko'rmanasiga kalpaklari menda. Rahmat, Yursin. rahmat. Menga qara, чехол ham olmabsan. Чехол esa mendan, ko'rmanasiga zo'r bo'ladi, молодец. Rahmat do'stlarim, rahmat. Borlaringga shukr. Nima qilib turibsizlar? Qani o'tiringlar, shahar aylanamiz. Ketdikmi? Ketdikmi? Ketdik. Bo'ldi, ketdik. Sen orqaga o'tir. Meni birinchi mashinam Matiz. Boringga shukur do'st, bor bo'lgin do'stim.